ijtimoiy tarmoqlarda Sariosiyo tumanining Gulobod mahallasida bir nechta fuqarolarning tayoqlar va pichoqlar bilan o'zaro janjali aks etgan videosi tarqaldi. Ushbu voqea yuzasidan Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan rasmiy munosabat ham bildirildi. Unda keltirilishicha, joriy yilning 10-fevral kuni soat taxminan 14:30 larda Sariosiyo tumani Gulobod mahallasida yashovchi fuqarolar oti va o'rtog'i Emrlar Sariosiyo tumani Nurobod mahallasida yashovchi pochchasi fuqaro RMning yashash uyi yoniga gaplashib olish uchun kelib, o'rtalarida oldindan bo'lgan nizo sababli janjallashib qolishgan. Fuqaro oti o'zi bilan olib kelgan pichoq bilan pochchasi fuqaro RMni va qarindoshlari FM hamda MHlarga kesilgan jarohatlar yetkazgan. Mazkur holat yuzasidan muxbirimiz Sariosiyo tumanida bo'lib, voqealar rivoji bilan tanishdi. Xo'sh, aslida janjal nimadan kelib chiqqan edi? 2017-yil turmush o'rtog'im bilan turmush qurganmiz. 2 nafar farzandim bor. Pastiyan shu janjal qilardi, oilaviy mojarolar bilan rashq qilardi bez asos. O'zim aptekachiman, dorishunosman. 2020-yil 29-mart kuni shu oilaviy muammo bilan janjallashib qolganimizda akalarga telefon qildi. Keyin soat 11 kechasi edi. Ular uyimizga bostirib kirib, qo'llarida kastet sovuq qurol kiydirib, men bilan dadamni shafqatsizcha urib ketishdi. Hop, qochib ketishganidan keyin har xil bo'lmagan so'zlar bilan haqoratlab, aptekanga o't qo'yamiz, narkotik tashlaymiz, falon bismadon deb chiqib ketishgan edi. Keyin sudga berdik. Hech qanaqa chora ko'rilmadi. Orada mana endi 1 yil o'tyapti, sud bo'lgan, endi ajrim bo'lish kerak ayolim bilan. Ajrashmoqchiman. Endi ular meni tushurmoqchi bo'lishdimi? Keyin aptekamga 29-fevral kuni soat 5lar chamasi kelib, aptekamga misol toshlar bilan o'yinlarni sindirib qochib ketdi. Kim? Xotinim. O'shani ham telefon qilib, uchastka bo'yicha telefon qilganimda, prefekt inspektor avval birinchi kelib bormayman dedi. Keyin kelishdi. Suratga oldi vaziyatlarni. Ha, ularni olib ketishdi. Ertasi kun saat 3lar atrofida qaynukam ikkita sheriki bilan rejalashtirib, suiqasd qilib meni o'ldirmoqchi bo'lishdi. Uydan sertifikatda bitta tayoq zarangni o'rab olgan, keyin chopqa olib kelishgan. Agar akam va ammamning o'g'li bo'lmaganda, o'sha kuni meni o'ldirib suyib ketishardi. Men 4 kun bolnitsada yotdim. Men sarg'ayib ketdim, davlina tushib ketdi, qonim tushib ketgan. Chunki menda prinika ishi bo'lganda ichki qon ketishi boshlagan ekan. Oyog'im mazam qochgandan keyin xirurgiya bo'limiga olib kelishdi, meni funksiya qilishdi. O'shandan keyin ozgina ahvolim yengillashib ketdi. Ular 3 kishi edi, bizlar men bilan akam edim. Tasvirlarda ko'rinib turibdi, birinchi bor siz hujum qilib boshlagansiz pichoq bilan. O'shanga izoh bersangiz. U yarmi kesilgan u. Birinchi ular kelishgan edi. Yo'lda turdi, to'xtanglar dedi. Unga ham pichoq olib hujum qilishgan. O'sha joyi yo'q. Menimcha ular bilmayman, videoni o'chirib tashlaganmi o'sha joylarini. Chunki tepada kelayotgan nimalari ba'zi joylari yo'q. Kesilgan joylar bor yo'qda. Shuni agar iloji bo'lsa, o'sha yerda borib, misol, polni videoni olib ko'rishni iloji bo'lsa, prokuratura ham kelgan edi. Bu o'sha kungi janjalda o'tkir tig'li pichoq bilan badan kesilishi oqibatida kasalxonada davolanayotgan oila boshlig'ining fikrlari edi. Uy bekasining so'zlariga ko'ra, 7 oy bo'ldiki, hozir erim bilan yashmayapman. Besabab ular meni haydagan. 2 farzandim bor, bitta o'g'li, bitta qizim bor. Hozir men bitta 2 xonali uyda ijaraga yashayapman. Yana sudga murojaat qiluvdimki uyga kirgizishga, ular meni necha 2 marta olib borishdi uyga kirgizish uchun, qo'yishmadi. Qaynota erim kelib do'pislayman, o'ldirman deb shunaqa nimalar qildi, kirgizgani ham yo'q. Yana men ikkita balam bilan ijarada og'ir ahvolda, faqat aliment, bitta qizcham endi 1 yoshga to'ldi. Birinchi farzandim o'g'il bola 3 yosharga to'ldi. Aliment pulini so'rab, men shu yil o'qishga topshirdim. Akam, opam yordam berib, oliygohga topshirdim. Ha, nima bo'lsa bolalarim birovni qo'liga qarmasin deb. Erim bilan aynakam 9-fevralda kelib, meni ijaraga yashaydigan uyimga shu ozgina kalbasi bilan tashlab ketganda, men jahlim chiqib, o'shani olib borib aptekaxonasiga tashladim.
kech qayotib kelayotgan bo'lsam uyimga u qaynaqa meni ushlab, rumolimdan ushlab meni urdilar. Bittasi ushladi, sudradim molga o'xshab yerga yiqildim. O'shani aka uka meni do'poslashdi. Hech kim yordam ham bermadi. So'ng telefonimni kistamdan chiqarib nima uchastkoyingizga telefon qilmoqchi edim. O'sha payt qaynaqam telefonni qo'limdan tortib oldi va meni qo'pol so'zlar bilan haqorat qilib, itarib yubordi-da, keyin men yig'lab uyimizga keldim. Bo'lgan voqeani onamga aytdim. Shundan keyin ertasi kuni mahalla nima mahallaxonaga bordik. Erim yashaydigan mahallaxona endi yana aptekada yaqinda ishlaydigan joy. Mahallaxonaga borsak onam bilan shu suhbatlashib nima shu odamlaringiz meni qizimni uribdi, shu telefonini qaytarib olsin, boshqa bunday qilmasin degan niyatda onam bilan borgan edim. O'sha kun yana qaynaqa mashinasi bilan kelib to'xtatib, meni kelib, erim ham aptekada yaqinda mahallaxona ishlaydigan apteka xonasi ham yaqin kelib meni urib, o'sha yerda ham ikki kishi meni yerga yiqitib, sudrab va shunday nima deydi, oyoqlarim qon bo'lib ketdi, mushti bilan burnimga urdi, ana burnim qiyshagan deb doktorlar ham yozilgan, boshimga sochimni yuldi, rumolim ham tushdi, hamma yerim shunday nima bo'ldi. Ko'ylaklarim yirtildi, kostyumim ham yirtilgan. Vahshilarcha ayol kishini odam uradimi? Ikkita bolasini onasi bo'lsam, ukam ikkita jo'rasi bilan shu aylanib borib telefonimni ular bilmaydiki onasi bilan singlisi apasini urayotganini. Hech kim aytgani ham yo'q, bilmaydi. Shunday aylanib borgan ular. Ular yana katta-katta cho'plar bilan, shunday 3 metrli cho'plar bilan kap-katta erkaklar videochi bo'lgan o'sha yerda, kamerachi bo'lgan, uringlar, uringlar deb meni ukamni uryaptilar. U bechora nima qilsin? O'z bu yoqqa chopyapti, bu yerga chopyapti, shu hamma odamlar uni uryapti. Hech kim yordam bermayapti o'sha ukamga. Keyin u o'zini himoya qilgan, urib-urib taylagan, u ba'zi joylari kameraga ham tushmagan. Shu erim puli ko'paydi, meni kamsitardi. Sen otan yo'q, men otasiz o'sgan bo'lsam, sen menga qimmatbaho kuyov ko'ylaklar qilmagansan dedi. Meni sen xunuksan, boshqa nimalar chiroyli, yosh, biz teng edik. Hatto shunaqa gaplarni ham aytardi, menga kiyim qilmagansan, bolagam o'zingga buyursin dedi. Sen menga kerakmas, boshqa xotin olaman deganda ota-onasi ham bolasining gapini oldida meni bir sababsiz ajrashdi. Hatto ikkita bolasiga ham nima qilmadi-da, o'ylamadi. Sababsiz menga 3 talaqni aytdi. O'g'irlik qilmagan bo'lsam, biron kishi bilan gapirmagan bo'lsam. Yana ular ukamni qasd olamiz deb shunaqa nimalar qilyapti. Bir necha fuqarolar ishtirokida bo'lib o'tgan janjal qatnashchisining fikrlariga ko'ra, uy bekasining ukasi va o'rtog'i keliboq qarindoshlar bilan mushtlashib ketishgan. Men shu uyimni oldiga edi. Shunda ko'chaga chiqdim. Tog'larim turgan edi o'g'illari bilan. Shunda chiqdim, o'g'illari keldim, "Ha nima dedim?" "Hech nima" dedi. Shunda o'tirdik, gaplashib turgan edik shu aptekani oldiga. Bu yerdan ikkita bola keldi. Qo'liga bir paket bilan. Paketning ichiga nimaligi ko'rinmadi birinchi. Kelgan holda uje chiqordi-yu, ularga hujum qildi. Tasiq qo'liga pichoq edi. Nargisi qo'liga bitta edi. Men bilan bordim tog'im bilan. Shu qutqaray deb himoya qildimki, gapni quloq solmasdan uje pichoqlashni boshladi o'g'illariga nisbatan. Tog'imni urdi bitta bilan. O'zimni himoya qilaman deb, tog'imni himoya qilaman deb mana ko'zimni tagidan bitaman, bilmayman qo'liga bir yani nima bordiligini toshini bilmayman. Ko'zimni tagi kesib yubordi. Shuni bilaman. Ko'zim uje uncha yaxshi ko'rmagan holda uje bilmay qoldim, keyin nima bo'ldi. Keyin bir ko'rsamki uje pichoqlagan ikkita tog'imni o'g'lini uje banisiga o'boryapti. O'rtog'ining gaplariga asoslanib, opasining telefonini olib kelish maqsadida borgan yana bir ishtirokchi bo'lib o'tgan voqealardan pushaymonligini, janjal esa pichoqbozlik bilan tugallanganidan afsuslandi. 2021-yil 10-fevral kunida uyda o'tirgandim, soat 3lar edi, 2:30-3lar atrofida edi. Uyda o'tirgan paytimda telefon bo'ldi. Oshnam telefon qildi.
Oshna dedi yur nimaga bir narg mahallaga borib kelaylik dedi. Qaysi mahalladan robotga dedi. Keyin aytdim nima qilamiz dedim u yerga dedi. Kel aytaman dedi. Ko'ngil qolmasin deb men dedim bordim. Keyin borayotganimda men aytdim nimaga boryapsan dedim u yerga dedi. Menga aytdiki nima yaznamni oldi ko'rganamiz dedi. Yazan yo'lda nima qilasan dedi negamda. Menga aytdi opamni kecha nima kechadan oldin ko'p urib telefonni tortib olgan ekan dedi. O'sha telefonni borib nima olib kelamiz dedi. Borayotganimda qo'limga keyin nima berdi? Tayoq berdi. Aytdi ular opamni urgan bizni urmaydimi deb. Nima qildim aytdim olmayman dedim. Qo'limga bergandan keyin aytdi olib yur dedi o'shani dedi. Olib bordim keyin borganimizdan ular bizga yopishib ketdi birdaniga. Birdaniga olib onamizni so'kib birdaniga yopishib ketdi ular. Yopishib ketib urib ketishdi. Keyin o'zimni himoya qilish maqsadida keyin tayoqda ishlatdim. Pichoqda menga kissasida borayotganimizni bilmay menga aytmagandi kissamda pichoq bor deb yo pichoq uraman deb menga aytmagandi. O'sha yerga meni urishdi. Keyin qo'rqqanimdan o'sha yerdan qochmoqchi bo'ldim. Ular birdaniga orqamdan kelib ularni otasi kallam kelib ikki marta tayoq bilan urdi. Tayoq bilan urdi. Sal o'zimni yo'qotdim. Keyin qochdim. O'sha yerdan qochayotdim. Keyin telini uyiga bordim. Til nima inspektorimiz telefon qildi. Agar men bunday voqea bo'lishini bilganimda qo'shilmagan bo'lardim. Qilgan ishimdan pushaymonman. Oqibatda har ikki tomondan jabrlanganlar Sariosiyo tumanidagi shoshilinch tez tibbiy yordamga murojaat qilishgan. Joriy yilning 10-fevral kuni soat 15:50 da 16 atrofida bemorlar tez yordam va o'zlari yo'lovchi transportda olib kelishdi. Kelgan paytda ahvoli Xo'p, har bittasini bittalab aytadigan bo'lsak, bu Nurobod mahallasi Chorboq qishlog'idan ekan. Uning pastki qovoq sohasida ezilgan atrifnoy jarohati bo'lgani uchun buni birinchi yordam ko'rsatilib, keyin okulistga, ya'ni ko'z doktoriga jo'natdik. Ko'z doktor Tog'ayev Choraka u kishining birlamchi jarrohlik amaliyoti o'tkazib, kerakli muolajalarni buyurdi. Ikkinchisi 63 yil. Bu kishining ko'krak o'ng old sohasida sanchilib kesilgan jarohati, o'ng qo'l 3-chi barmoq tirnoq falangasi uchida kesilgan jarohatlari borligi sababli buni bu kishining jarohatlariga birlamchi jarrohlik amaliyoti o'tkazildi. Kesilgan joylariga bu kishiga chuqur emasligini ko'rganimizdan keyin xirurg nazorati ostida rezinal drenaj qo'yilib, aseptik bog'landi va palataga yotqizildi. Ikkinchisi 91 yil. U kishining chap kurak sohasida kesilib, sanchilib kirgan jarohati bor. Bo'lgani uchun bu kishiga birlamchi jarrohlik amaliyoti o'tkazildi. Xirurg nazorati ostida u kishining jarohatini kirib, sanchilib kirgan, kirib kirgan yoki kirmaganligi aniqlandi va 3 chok qo'yilib, ya jarohatga 9-chi palataga u kishini ham yotqizildi. Hozirda bemorlar ahvoli hammasi qoniqarli. Davolash protsessi hammasi o'tkazildi. Birlamchi jarrohlik amaliyotlari hammasi vaqtida o'tkazildi. Ahvoli qoniqarli. O'sha kuni boshqa bemorlarning hammasining ahvoli qoniqarli bo'lgani uchun ularni ambulator davolanishga jo'natilgan. Hozirda yuqoridagi mojarolar yuzasidan Sariosiyo tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan ish olib borilmoqda. 2021 yil 10-fevral kuni Sariosiyo tumani Nurobod mahallasi hududida fuqarolar o'rtasida sodir bo'lgan janjal yuzasidan hozirgi kunda Sariosiyo tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Qo'shimchalari haqida ma'lumot beriladi. Taqdirning taqozosi bilan tinch bir oilaning halovati yo'qoldi. Navbatdagi kelishmovchiliklar sabab 2 nafar farzandi bor bo'lgan er-xotin janjali yaqin qarindoshlar o'rtasidagi pichoqbozlik bilan yakunlandi. Qarsak ikki qo'ldan ham chiqadi, meni ham aybim bordir balkin. Lekin qaynona qaynotam o'g'lini rashk qildi va erim ham birovni aptekasida ishlab pul ko'paygach nima qilmadim. Meni kamsitishni boshladi. Sabr qilish kerak ekan. Asosiysi men ham sabrsizlik qilgandirman balkim. Shunaqa boshqa kishilarga sabr qilib yashashni xohlayman. Oilasi bilan birgalik. E'tibor qilgan bo'lsangiz, biz jurnalistik surishtiruvimiz orqali sizlarga 10-fevral kungi janjal qatnashchilarining fikrlarini ko'proq havola etdik.
kimnidir aybdor, yana kimdir aybsiz demoqchi emasmiz. Bu ishlarga ichki ishlar organi xodimlari aniqlik kiritishadi hamda sud tomonidan tegishli xulosa beriladi.